Takbir! Allohu akbar! Axi sanga joy qalbim to'rida, muhabbatim sanga Alloh yo'lida. Birodarimdirsan, shuni unutma, og'ir kunda mandan yuzingni burma, qiyomatda mandan yuzingni burma. Axi barcha sinovlar o'tib ketadur, axir bu dunyo ham o'tkinchidir. Yaxshi yomon kunimda yonimda tur, aytay borligingga Allohga shukur. Axi borligingga Allohga shukur. Harom tomon yursam, yo'llarimni to's, axir shuning uchun tutinganmiz do'st. Ishonchni yo'qotmaylik, doim so'zlab rost yashaylik, munosib mo'minlarga xos yashaylik, munosib musulmonga xos. Axi sanga joy qalbim.